Qancha chiqdi? 626. 626. 25. 625 ga. 625 kilo hurmatli obunachilar, bu sotilibmi bu? 625 kilo. Hurmatli obunachilar. Gap yo'q. 625 kilo. Mana, hurmatli obunachilar. 625 kilo chiqdi boyagi Numatmadan mana. 64 mingdan baraka bo'libdi. 64 mingdan живой вес ga 625 kilo, gap yo'q. Olganga ham, sotganga ham Xudo barakali qilsin. 64 mingdan bob baraka. 625 kilo. Sotib keldim. Mana, hurmatli obunachilar, bunisi 625 kilo chiqdi, 64 mingdan baraka bo'libdi mana. Mana shu. Bunisi ham 64 mingdan baraka bo'lgan ekan yonidagi ham. 608 kilo ham shunaqa deyishdi. Qancha? 607 kilo. 607 kilo chiqqan ekan, gap yo'q. Olganga ham, sotganga ham Xudo barakali qilsin. Bozor boshlanishidan yaxshi. Narxlarni bildik inshaalloh. Bunisi 64 mingdan 625 kilo, bunisi 64 mingdan 607 kilo, gap yo'q. Olganga ham, sotganga ham Xudo barakali qilsin. Mana shuni sizlar boqaman deb yurgan har bitta obunachilar, har bitta xonadonda uylarida 10 tadan kamida boqish nasib qilsin, gap yo'q. Havas qilganlar mana shu gapdan like bosib qo'yaverasizlar. Like bosib qo'ying ustiga. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Hammaga assalomu alaykum. Iqboljon uz kanali hamda Chorva uz kanali hurmatli obunachilari, bizni muntazam kuzatib borgan aka ukalar, YouTube ishqibozlari hamda Chorva ishqibozlari. Baxtiyar aka. Mana bugun haftaning payshanba kuni, 22 yanvar 2026 yil. Biz Farg'ona viloyati Bag'dod tumani Qirqvoldi qishlog'ida joylashgan Bag'dod chorva bozoriga kelganmiz. Inshaalloh bugun sizlarga bozor narxlarini qo'ldan kelgancha ko'rsatib, yoritib berishga harakat qilamiz. Videolarimiz yoqsa like, yoqmasa dislike bosib, kommentariyada o'z fikr mulohazalaringizni qoldirishingiz mumkin. Videolarda xato va kamchiliklar bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Kanalimizga yangi mehmonlar bo'lsa, ekraningizda o'ng tomonida qizil obuna bo'lish yoki подписаться tugmasi bor. Shuni bosib, qo'ng'iroqchalar chalib qo'ysalang, biz kirgizib borayotgan videolarni birinchilardan bo'lib ko'rishga muyassar bo'lasizlar. Hurmatli obunachilar, inshaalloh bugun sizlarga bozordagi narxlarni chiroyli qilib yoritib beramiz. Arzimagan mehnatimizni qadrlab, mana shunaqa like tugmalarini bosib qo'yasizlar. Boyga necha pulga bordi bu? 27 ga. O'zingiz necha pul so'rayapsiz bunga? Mo'ljal 28. 28. Ha, yaxshi. 28 million bahosi, 27 milliongacha savdosi bor, hurmatli obunachilar. Lekin gap yo'q. Yeb ichanlar cho'tki xolos, ha? Yeb ichganlar cho'tki. Ha. Ishqibozga nomer qoldiramizmi? Ko'rarga beraveramiz. 91lik. 058 91lik 058 58 05. 58 05, ha? Boy aka, rahmat. Bozoringiz bersin. Mana, hurmatli obunachilar, 27 millionga boribdi. 28 million baho aytishyapti. 28 million baho aytishyapti, 27 gacha boribdi. Mana, Aziz akamiz yana bitta avlik bo'ldi. Aziz aka, hormang. Necha pul deyapsiz buni? 29. Assalomu alaykum. O'zingiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Tuzukmisiz? 29 million. Kami bor. Necha pulga bordi savdosi? Necha pul savdo qilishyapti? Ha, so'raymiz. Necha pul savdo bo'lyapti, boy aka? 25. Yaxshi. 29 million kam bor, 25 savdo bo'lyapti ekan, hurmatli obunachilar hozir. Gap yo'q. Kuragi bormi, yo'qmi, boy aka? Bor, ha? Lekin cho'tki narsa ekan turishlar, ha? Aziz aka, ishqibozga nomer qoldiramizmi? 90lik 90lik 564 1007, ha? Mana, hurmatli obunachilar, ishqiboz bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Akamizda yaxshi ishonarli, yaxshi buqalar bo'ladi xohlasa doim. Aziz aka, charchamang. Bozoringiz bersin. Assalomu alaykum. Boy aka, necha pulga bordi bu? Necha pul qilishdi boy aka buni? 25 yarim. Yaxshi, 25 million 500 qilishibdi, hurmatli obunachilar buni. 25 million 500, yaxshi. Yomon emas. Xudosh, hormang. Assalomu alaykum. O'zingiz yaxshimi? Necha pulga bordi bu aka? 25 25 yarimgacha boribdi. 25 25 yarim savdosi bo'libdi. O'zing necha pul so'rayapsiz bunga? 28 million kami bor. Yaxshi. 28 bilan kami bor, 25,5 gacha savdosi bo'lib tur, hurmatli obunachilar. Bo'laga ishqibozga nomer qoldiramizmi? Nechilik? 90lik. 059 47 32. Boyga rahmat. Bozoringiz bersin. Hurmatli obunachilar, ishqibozlar bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Gap yo'q. 25,5 gacha savdosi bo'libdi. Ola nechi pulga bordi bu? 25,5. Yaxshi, 20 ham 25,5 ga bordi, hurmatli obunachilar. 25 million 500. Zo'r. Bu nechi pulga bordi bu? 19, 19 2 qilishyapti ekan. 19 million 19 200 qilishyapti ekan. Hurmatli obunachilar, bilan yaxshi. Boyga buni nechi pul so'rayapsiz bunga? 23 millionga 200 ming kam. Yaxshi. 15. 25 millionga 200 ming kam savdosi bo'libdi, hurmatli obunachilar, buni hozir. Boyga nechi pul deyapsiz buni? Assalomu alaykum. Dadam, yaxshimisiz? Mo'minjon? Dadam, yaxshimisiz? Charchamayapsizlarmi? To'xtagan nechi pul bo'ldi savdosi? 24. 25 million savdosi so'rayapti, 24 million savdosi bo'libdi, hurmatli obunachilar. Ebichalar cho'tkimi xohlasa? Ishqibozga nomer qoldiramizmi? Mayli, bozoringiz bersin, aka. Yaxshi. Maydon. Bu nechi pulga bordi boy aka? 22. Yaxshi. 22 milliongacha bordi. Hurmatli obunachilar, savdosi. Nima deyishyapti? 22 million. Nechi pul qilishdi? 25,5. Yaxshi. 25,5 savdo qilishdi. Hurmatli obunachilar, shu olamiz. Rossiyskiy bo'lsa. 25,5. 25,5 deyishyapti. Yaxshi. Belidan sotilgan variantlar ham, olingan variantlar ham bilan sizlarga ham belab qo'yish qolardi. Ular biza ko'rsatamiz, keyin ichkariga kirib ketaveramiz yana. Hurmatli obunachilar. Boyga nechi pulga bordi uni savdosi? 28 million bo'ldi. 28 million. Gap yo'q. 28 millionga bordi, hurmatli obunachilar, savdosi. 28 million savdosi bo'lyapti. 28 million savdosi bo'lyapti, hurmatli obunachilar. Ha, 26 yangilanadi. Yo'q aka, 28 million gap yo'q. Oliy farzand bo'lib qolgan yo'q. Taroziga nechi pul? Ya taroziga qo'yib bo'ladimi? Nechi pul tarozi? Ya qo'ymayman, aqlim yetmaydi. Taroziga bermaymiz deyapti. 28 million shunday savdosi bo'lyapti. Mayli, savdosi yo'q. Boyga nechi pulga bordi bu savdosi? 31,5. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. 31,5 savdosi bo'ldi. Berilgan yo'q. Nechi pul so'rayapsiz o'zingiz? 40 baho aytyapmiz, kami bor. 40 million. Kam bor, yaxshi. Gap yo'q. Mana. Ishqibozga nomer qoldiramiz, bularda yana bormi? Sotaveramiz. Mayli, bozoringiz bersin. Savdosi pishmayapti, ana, hurmatli obunachilar. Savdo bo'lib turibdi, ana. Ana shu. Necha pulga chiqdi savdosi? Ola deyapti. Oladi deydi. Ola deb olyapti. Mayli, hurmatli obunachilar, savdo pishmagan yo'q. Dalish davom etamiz. Bozor avjida bo'lyapti savdolar. 15. Ular sotildimi, sotilmadimi egalarini bilmaymiz. Boyga nechi pulga bordi bu? Ha? Qancha? 24 2. 24 2, 24 200 ga bordi. Uni tomosha shu 35 imiz. 24 2. Yaxshi. Bunisichi, boy aka? 25,5. 25,5 ga boradi buni, hurmatli obunachilar. 25 million 500. Gap yo'q. Yaxshi, yomon emas. Mana gibrid shekilli, buni egasini bilmadik bular. Bular kimdan ekan, bilmadingizmi aka ularni? Boyga nechi pulga bordi bu? Hozirda. Nechi pulga bordi? So'raman, etimda chiqdi. 26,5. Yaxshi. Gap yo'q. 26 million 500. Bu sotilibdi shekilli. Sotildimi boy aka bu? Nechi pulga bordi bu savdo? 21 millionga berilmadi. Yaxshi. Nechi pul bo'lsa baraka ko'ramiz. 21 millionga berilmadi. Hurmatli obunachilar, 21 millionga. Yaxshi. Boy aka, nechi pul deyapmiz buni? 25 million. Kami bor. To'xtagan nechi pul bo'ldi savdosi? 24. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimi? Charchamayapsizmi? 24 gacha o'tib bering deyishyapti. Hurmatli obunachilar, 25 milliondan kam bor deyishyapti. 24 ga o'tib bering deyishyapti. Yeb-ichanlari yaxshi, xudo xohlasa? Yeb-ichanlari zo'rmi? Ishqibozga nomer qoldiramizmi? Nechilik? 94lik. 826 62 62 2 62. Gap yo'q. Xudo bersin aka. Sog' bo'ling. Mana shu bo'ldi, musalloq chiqib ko'rasizlar. Bu targ'il nechi pulga bordi boy aka bu? 26 ga bordi savdosi. Yaxshi. O'zi nechi pul so'rayapti bunga? Bozor. 20. Bozor 26 so'rayapti, hurmatli obunachilar. Yaxshi. Yomon emas. 26 millionga bordi savdosi. Yaxshi. Bo'ldi, nechi pul deyapmiz narxi? 24 million, kami bor. Yaxshimi? Siz charchamayapsizmi? Rahmat, Xudoga shukr. Yosh oyligi qanaqa buni? Yosh oyligi qanaqa buni? 1 yoshdan o'tyapti. 1 yoshdan o'tgan. Kuragi bor, yo'q? Kuragi yo'q aka. Kuragi yo'q, ha? 1 yoshdan 26 o'tgan. oyda chiqaradi. 26. Gap yo'q. Rossiyskiy. Rossiyskiy. 22 ga bor savdosi, berilgan yo'q. 22 ga savdo qilyapti. Savdo bo'lyapti, hurmatli obunachilar, 22 million. Berilmadi hali. Ha. Yeb-ichanlar cho'tki xolos, ha? Xudo xohlasa normal. Faqat dehqon degani Qarovsqon ekan. Ha. Ishqibozga nomer qoldiraylik. 94lik. 94lik. 602 94lik 602 24 52. 24 52. Ishqibozlar bo'lsa aloqa chiqib ko'ray, yana bor bulardan. Xudo xohlasa tayseroq aka. Bo'ldi. Bozoringiz bersin. Mana hurmatli obunachilar, ishqibozlar bo'lsa aloqa chiqib ko'rasizlar. 24 million bahosi, 22 million, 22,5 milliongacha savdosi bo'pti. Gap yo'q. Yaxshi. Bozorlar bersin, charchamanglar. Taroziga ham orada tortilyapti, ko'rmay qoldik taroziga tortilganlarni. Hoji aka, nechi pul deyapsiz buni? Assalomu alaykum. Hamma yo'g'i yaxshi. O'zingiz aka. yaxshimi? Aka, hamma yo'g'i yaxshi. 22 bering, kam bor. 22 million. Yaxshi. 22 million baho aytilyapti ekan. Hurmatli obunachilar, ana shunga. 18 yashaman, 18. 22 million. Yaxshi. Boyga nechi pulga bordi bu? Nechi pulga bordi? 18 ga boryapti. 18 million. Yaxshi. 18 millionga borib, hurmatli obunachilar, savdosi mana shu. Moqmalar, chiplar. Yaxshi. Bu nechi pulga bordi boy aka? 22 ga to'g'ri. 22 ga to'g'ri savdosi bo'libdi. Gap yo'q. 22 million. Ha. Hurmatli obunachilar, Bersin, bor baraka shuni. 22 million. Nechi pul so'rayapsiz og'a? Nechi pul so'rayapsiz? 22 million 300 ming so'm. 22 million 300 ming so'm. Yaxshi. 22 million 300 ming so'm savdosi bo'lyapti. Hurmatli obunachilar, ana shu oq bu yerda. Mana. 22 million 300 ming so'm. Tamam bas. Boyga bu nechi pul deyapti buni? 21,5. Yaxshi. 21 million 500. Bozoringiz bersin. Boyka, nechi pul so'rayapsiz o'zingiz bunga? Assalomu alaykum. 25 million kam. 25 million kami bor. Yeb ichadilar, cho'tki mahal olasan. Mana 25 million kami bor deyishyapti. Hurmatli obunachilar, lekin ko'chasi yaxshi narsa ekan turibdilari. Ishqibozga nomer qoldiramizmi? Savdo mayli. Bozoringiz bersin, boy aka. Mayli. Ular kimdan ekan bu tarafi? Savdo bo'lyapti. Qaysi biri savdo bo'lyapti? Nechta savdo bo'lyapti aka? Qaysi biri? Bu chekkadagimi? Ha, qaysi savdo bo'lyapti ekan. 25 ga chekka. Yaxshi. Bu sotildimi bu, olindimi bu? Necha pulga ketdi? Qancha? 19. Yaxshi. 19 million. 19 million bo'ldi, hurmatli obunachilar. Bu qolganlari ham sizlarmi olalar ham bular? Boyga necha pulga bordi bu? 18 million. Yaxshi. 18 millionga bordi, hurmatli obunachilar. Ha? Siz olganim yo'q. Bu necha pulga bordi, boy aka? Mashin sherigi. Necha pulga bordi? Narxi. Endi. Uning sherigi ekan. Yaxshi. 18 million qancha ham savdo bo'lyapti. Hurmatli obunachilar, ko'ramiz. 18 7 ga beraman, oling deyishyapti egasi. 18 7 ga. Bo'ldi, 3 yil. Bo'ldi, 7 8 bo'ldi. Necha pulga bitta oxiri? 18,5, gap yo'q. 18 million 500 bo'libdi, gap yo'q. Hurmatli obunachilar, baraka bo'ldi. Olganga ham, sotganga ham baraka qilsin.